Bugungi kunda kun issiq va yanada isiydi deyapti. Bunaqa holatda biza nima ish tutamiz odat? Siz nima deysiz? Ko'pchilik toqqa chiqadi. Ko'pchilik shu basseynga, soy bo'yiga, suv bo'ylariga borishadi. Endi bulardan bitta beradigan savollardan bittasi orib turgan quloq bilan yoki oqayotgan quloq yoki qachonlardir oqqan quloq bilan basseynga tushish mumkinmi? Agar qulog'ingizda sizda hozirgi paytda yo bolangizda o'tkir yallig'lanish ketayotgan bo'lsa, bu mumkin emas. Aslo mumkin emas. Bu kasallikning og'irlashiga sabab bo'ladi. Endi kimlardadir o'sha yoshligida qulog'i oqqan bo'lishi mumkin. Bunaqa insonda birinchi o'rinda o'zi lor doktorga uchrashi kerak. Agar nog'ora pardasida teshik bo'ladigan bo'lsa, yog'li paxtalar qo'yish yoki hozirgi kunda maxsus tiqinlar bor. Shulardan foydalanishni tavsiya qilgan bo'lardi, chunki suvni tushishi natijasida shu uxlab yotgan kasal, tuzalib turib uxlab yotgan kasal, bezovta qilmayotgan quloq ham bezovta qilishi va yiring oqishiga sabab bo'lishi mumkin bo'ladi.